Hamdam axtaradi har qanday odam, do'stim deb ataydi, topsa begumon. Do'st izlab behuda kezguncha olam, oyog'ing ostiga boqsangchi inson. Munis ko'zlarini tikib javdirab, bolakay yuzingdan uzmaydi nigoh, undan ne murod bor, undan ne talab? U senga somedir, senga xayrixoh. Ortingdan termilib qoldi keksa chol. Ko'zda tavajjuhi, duosi tilda, u senga tiladi baraka iqbol, yana bir xayrixoh topibsan elda. Sen g'anim atagan qay bitta inson, sen uchun qaydadir chekdi tanho oh, o'sha hasrat haqi keltirgum iymon, u senga xayrixoh, chindan xayrixoh. Xayrixoh odamlar betama hamdam, olam bir butundir shu inoqlikdan, axir muhabbat ham, axir do'stlik ham yaralgan emasmi xayrixohlikdan? Ular bor, ruhingga g'am kelmas g'olib, mayli gado bo'lgin, mayli bo'lgin shoh, gar do'st yiqitsa ham oyog'ing chalib, boshingni silaydi o'sha xayrixoh.